Yo, barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugun men sizlar bilan Zodi va qishloqi, do'stlar. Qishloqqa qanday gapirishing mumkin? Ey, nima, men qayerga olib kelding? Men nima, sen Zodi emassan, qani siking unda. Bir marta sik o'rnatishni unutma, shunga baqirma. Anaqa undagi qayerga keldik o'zi? Bizmi? Biz nimaga keldik, nima edi u? Qishloqqa keldik. Bugun biz shu yerda qishloqqa merdan so'rab yashab qolamiz. Merdan ham, berdan ham men so'rayman, tushundingmi? Ha, aytgancha, ular do'stlarimiz videolarga layk bosib, obuna bo'lishni unutmasinlar. Chunki bizda juda 98% odam obuna bo'lmasdan ko'rishyapti. Ko'rsat. Keyinroq ko'rsatarman. Ha, mayli, давай, sen do'stlar obuna bo'linglar. Qani ketdik, давай, Zodi. Bo'pti, qani ketdik. Birinchi bo'lib merdan so'rash kerak. Qani mer qayoqda ekan? Давай so'raymiz, ketdik, давай. Так, qayerda ekan u mer, ey, yo, men birinchi bo'lishim kerak. Ana bu tomonlarda aniq merlar katta uylarda bo'ladi. Ana bu yer emasmi? Kirib ko'rchi. Nima meni doimo bo'lishlarga meni tiqasan? Nima qildim? Bir kirib ko'r deyapman. Axir sen qishloqsan, qishloq tilini qishloq tushunadi. Mayli. Assalomu alaykum jonim. Bu yerda it ham yo'q, lekin sen, o, Zumrad to'la sodiq bor ekan. Zodi, bu yerga kel. Nima? Yo'q, qishloqqa tegma. Bittagina oldim. Tegma. Bir stak desang adashmagan bo'lasan. Mayli, qo'ydim, mana ketdik. Ketdik qishloqqa. Nima men sen bilan savdolashib olarkanman? Ha, juda yaxshi. O'zi men savdogarman. Aytgancha nega oldingga fartukmi qora narsa surtib olgansan? Nima edi u? Nima kuyib olgan, nima taqib olgansan? Bu modadan qolibsan, eski. Sen o'sha hali ham stik bilan yuribsan. O'zim skinimga qaytaman, uncha yuzimga solding. Ha, mayli jon, u ana men so'rab ko'rchi, men nima qayerga sotishar ekan? Bo'ldi o'zi, kerak. Qani, menga tushuntirchi. Qayerda sotishadi uylar, ha, kerak. Menimcha qishloqqa yana 200 yil uni uradi. U menimcha o'lib qolsa keyin yana qamaladi. Yo'q, mana shu yerda nima bo'ldi? Rozi bo'lmadi, qochib ketdi. Nima meni urursan? Sen urdingmi o'zi? Nima? Meni urgan. Bir marta urganimga urma, adashib ketdim. Urma. Yaxshi. Mana bu uyga kirib ko'rchi. Tak. Menga po'g'ing, men bu nima qilmayman. Ana, taqlatmayman. Qani hech kim yo'q, hech kim yo'q. Ana bunisichi, bunisi. Hey, kirib ko'r. Hozir men nima qilyapman? Hey, yaramas. Qani bu yerga, qarasan, qani bu yerga nimalarchi o'sha. Yo'q, kirib qol, hozir men bu erkaklarga gaplashib. Okey, ushla, mana bu izmrotni oldi menga hammasini, tushundingmi? Ushla buni. Давай ushla, hammasini ayt. Rahmat. Давай ketdik, Zodi, u uylarni hal qilib qo'yibdi. Nima bu, bermi? Mermi? Yo'q, bu yerda amakivachchasi ekan. Qani ketdik. Ana u uy seniki, kopotni uyi, qolganlari meniki. Ana bu uy meniki, yerda kirgan ko'k nimalik meniki. Давай unda uyingga kir, bo'lmasa ishonmayman. Kir. Ha, mana kirdim. Eshikni qo'yamiz, eshikni yopaver. Menga farqi yo'q, o'zim men yopa olaman. Men qamataman uni. Nima deydi menga? Xo'p, do'stlar, endi biz menimcha mana bu yaramas qishloqi bilan shu yerda nima bu? Bu yerlarda ham bor ekan. Mayli, hozir tozalab tashlaymiz. Sizlar videoga like bosib obuna bo'ling, chunki bu juda muhim. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, katta rahmat. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq yana qaytaraman. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qishloq aytgandek, 98% odam obunasiz ko'ryapti. Bu juda yomon. Agar o'sha 98% odam obuna bo'lganda biz 100 mingta bo'lardik. 100 mingtadan o'tardik. Qishloq, senga nima bo'ldi? Xullas, men uyimdan zerikdim. Seni uyingni bir ko'ray dedim. Oddiy hammani uydagi uydi. U ya'ni hamma ko'p nimalardek. Ha, yaxshi. Xayrlash bo'ldi do'stlarimiz bilan. Nega xayrlashaman hali? Men bu yerda mebelchining uyi bor edi. Men adashmasam bu qishloqqa kelmaganimga ham ancha bo'lib ketdi. 13-qishloq o'zgarib ketibdi. Nimasini aytasan, o'zgardi. Sen kelmagansan, qayerdan bilasan? Hayot, yana urdingmi meni? Yo'q, men yana urdingmi meni? Yo'q, yana birov o'zimga zo'r gap keldi. Bir marta urganimga shunchami bo'pti, xayrlashamizmi? Og'ziga ketayotganiga xayrlashmayman deb xayrlashmaysan endi. Mayli, xayrlashmayman. Sen nima qilyapsan? Quyoshga qarayapsanmi? Quyoshgacha yetib bormoqdaman. Mayli. Qishloqi, qishloqi. Nima qishloqi, ey do'stlar, bizga ko'pchilik qishloqi yaxshi debdi, lekin bu juda kam. Xuddi qishloq aytganidek, sizlar obuna bo'ling. Ey, men obuna bo'ling demadim, jim tur. Boshdagi aytgandek obuna bo'ling. Ha, mayli, obuna bo'ling. Bu bechorayam bir 400 talab bo'lsin, 1000 talab bo'lsin, do'stlar, men uchun obuna bo'ling. Bu uchun obuna bo'lmasanglar, men uchun obuna bo'linglar, do'stlar. Iltimos, sizlardan obuna bo'linglar. Iltimos. Nima kallam qayerga qarasam, o'sha yerga qarayapsan. Nima ishing bor seni? Mana pastga qarataman, tepaga qarataman. Nima ishing bor? Xohlaganimcha qilaman. Mayli. Mayli, xo'p, do'stlar, xayr, salomat bo'linglar. Aytganimdek, tezroq obuna bo'ling. Bu bechora ham bir 1000 ta bo'lsin, do'stlar. Men uchun shu videodagi 1000 ta qilib beringlar. Iltimos, do'stlar, iltimos, qishloqning o'zi yolvorib so'rayapti. Yo'q, do'stlar, bu do'stlarimiz bu ishni qila olmaydilar. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa.